anaşını sal vahırok uylasak ular mı din çişleşti oldu? Can dedesi keçirin bu ikte bile. Yer neyim ben senge umuman daha korsatmayayım ben hadi. Oldu ki hem keviyorum ben umuman korsatmayayım ben senge. Aziz do'stlar, ko'pchilik so'ragan mavzu, ko'pchilik so'ragan video va nihoyat YouTube'ga qo'yildi. 15 yoshli qiz onasi tomonidan kaltaklangani haqida ko'pchilik xabari bo'lsa kerak. Ushbu videorolikni sizlarga qo'yib beraman va ushbu videorolikka bittagina like bo'lsin. Qo'llab-quvvatlab yuborishingizni iltimos qilamiz. Videorolikni boshlaymiz. Alo. Alo. Nima deysan? Ha, nima endi qilding? Ya, sen nima qonday qilasan? Bolani bermayman Zahroni, tushundingmi? Mayli, siz ham qizingiz, mayli. Bolani bermayman. A, bola sizniki ham meniki ham, mayli. Bo'ldi. Ya, shunday ekan, shunday ekan, nima qilarding meni qizimni tishlab? Dadasi, mincha bitta gapni ishlab olgan. Nimaga tishlaysan, padaringga ning nalat sen? Pushoymonda o'tiribman, dadasi. Mana shu. Nimaga tishlaysan, xafomi? Zahroni ko'rdingiz-ku, dada deyishini. Men qanday yashiraman sizga? Mana o'zingiz olib ketib bildingizmi? Dada deyishini. Yaxshimi-ku? Bolani otasiz o'stirish yaxshimi-ku? Bilaman men, dadasi, tushunaman. Nimaga bo'lmasin bolam tishlading? Padaringa ming nalat. Yo'q, ana shuning borku, ana shuning meni jonimdan o'tib ketgan. Urganingga indamasdi, ko'rib qolsaqman bir ikki marta. Nimaga tishlaysan? Senga nima u xalaqit berdiki tishlaysan? Bolangga qarasa, kiringni yuvsa. Ya, dadasi siz erkaksiz. Erkak deb borku, men boshimga o'tirib siy bo'lmasam barilaring. Bu nimaga siyaman dada jonisi siz? Siz yegandan ham batta tishib boshimni. Ana shuni sal vaqtroq o'ylasak o'larmidin tishlashdi oldi. Jon dadasi kechiring bu ikkita bilan. Bermayman senga umuman daha ko'rsatmayman qani endi. Oldiga ham kelib yurmayman men umuman ko'rsatmayman senga. Shunda ham shu bugun o'tkazib yording bilasanmi? Umuman o'tkazib yording oxirgi qilig'ing. Mayli tishlamadim deb bo'yningga olmading unga ham chidadim. Mayli tushundim shu ikkita bolani deb tushundim. Mendan o'tib ketdi. Men nima? Bilad, agar men o'zimni yoqamaga birontasi bilan kelib yursak, ariza tushuntirish hamma narsasini yozib qo'ydi. Bu yerda sen o'sha gaplashgan qozing, mahalla, prokuratura hammasini birma-bir yozib qo'yganman. O'z jonimga to'ydirdilaring. Jondada jonsi bolalaringiz bor, unday qilmang. Bolalarim bor ekan, nimaga tishlading bo'lmasam? Bolamni nimaga tishlading? Haromi. Bolalarni orzu havosini ko'ring, katta qiyin. Yo'q, nimaga meni bolam tishlading bo'lmasam? Nimaga tishlading? Nimaga yana tishlab turib, to'xmat qilyapti deding qizimga? Xo'sh, aytgincha. Nimaga to'xmat qilyapti deding? Nimaga aytding? Gapir. Nimaga aytding? To'xmat qilyapti deb. Sen ham bolani adog'ida sen ham bir yashab ko'rchi.